Assalomu alaykum hurmatli YouTube obunachilarimiz. Xudo xolasa navbatdagi Lisva komplektlarimiz tayyor bo'ldi. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, video yoqsa like, podpiska bossangiz bo'ladi. Mana xudo xolasa bu ishimizni ham xonni razmeri 1.5 ga 2.75. Mana xudo xolasa stollari ham tuymali qilib, chiroyli qilib ishlangan. Mana materiallari ham ko'k materiallar, mana ko'rishingiz mumkin. Orqalarida mana xudo xolasa buni ham mana yangilik tuymalari bor. Xudo xolasa mana stolimizni Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumaniga 3.250.000 so'mga qilib berdik. Hozirda skidga bo'layotganligi uchun vodiy bo'ylab dastavka mutlaqo bepul bo'lyapti. Mana xudo xolasa bu ishimizni ko'rsanglar bo'ladi. Bu ishimiz Kobra kapalak deb nomlanadi. Mana ko'rsanglar bo'ladi. Xudo xolasa stollari ham chiroyli tuymali ishlangan. Endi buni xoniga keladigan bo'lsak, xona 1.20 ga 3.20 bo'ladi. Orqasida buni ham pardalari bor. Bu ishimiz $500 ga xudo xolasa Farg'ona viloyati Vodil tumaniga tayyor qilib berdik. Xudo xolasa mana bu keyingi komplektimiz, bu ham Lisvay. Xonni razmeri 1.5 2.75. Mana stollarni ham ko'rishingiz mumkin. Atajento materialda ishlangan, tuymali, splashnoyli qilib mana orqasida pardalari ham bor mana. Xudo xolasa bu stolimiz jicha rasxoti bor. 3.5 million so'mga tayyor bo'ldi. Bu stolimizni Andijon viloyati Baliqchi tumaniga tayyor qilib berdik. Kimga shunaqa stollar kerak bo'lsa, nomerlar qolgizamiz, murojaat qilsanglar bo'ladi. Vodiy bo'ylab hozir skidga bo'layotganligi uchun dastavkamiz mutlaqo bepul. O'zbekiston bo'ylab kelishilgan narxlarda yetkazib beramiz. Qo'shni Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmanistonga ham xudo xolasa dastavkalarimiz kelishilgan narxlarda. Videoga yangi bo'lsanglar obuna bo'lib, like bosish esdan chiqmasin. Mana hammanglarga rahmat.